Sherali Jo'ray bilan Las polvon chiqdi Qashqadaryo, Surxondaryo polvonlari. Sherali Jo'ray bilan Las polvon chiqdi Qashqadaryo, Surxondaryo polvonlari. Ko'k yakdayda Boypatov Abdulatov, Bandixon tumanida Yashil yakdayda Jo'rayev Sherali, Qashqadaryo viloyatida. Bu polvonlarga ham ot narxida katta pul uzri bor. Ot bilan teng narxda bo'ladi. Kerak emas-da, mana shu pani quriyapti. Doktor. Keyin tayyorlanib turadi Xurramov. Doktor. Vrach. Hamkarim Erdanov Alisher, Tojikiston. Vrach. Vrach 3-chi gilamga. Chali yo. Bulardan keyin tayyorgarlik ko'rsin Yo'ldosh Boboyev Umbarov. Tanbih ko'k yaktagli kurashchiga so'z kurashganligi uchun. Skalina Plicho biladi o'zi musobaqa qonun qoidasi bilan hammasi. Og'zaki ogohlantirish beriladi. Ha. Keyingi marta qilmaysiz katta palov. To'xta. Chala. Chala bo'lsa yaktagli ko'rsin. Yo'ldosh Boboyev Jasur. Umbarov Asliddin. Halol! Halol bahası. Yashil yaktagli kurashchiga. Sherali Jo'rayev g'alaba qozondi. Bu uchrashuvda 10-0 hisobida Chalaba xosi yashil yaktagli kurashchiga. Sherali Jo'rayev g'alaba qozondi. Qashqadaryo viloyati. Ey yashan polvon, malades. Bekzod polvon. Ikkinchi kurashmi?